Assalamu alaikum. Bugungi mavzumiz mavzusi parodont kasalliklari. Gingivit mahalliy va umumiy noxush taassurotlar oqibatida kelib chiqadigan va tish milk bo'ylami butunligi buzilmasdan kechadigan milk yallig'lanishi hisoblanadi. Gingivit belgilari: yumshoq tish qarishlari va milk usti toshlari borligi, yod musbat reaksiyasi, tish milk cho'ntagi buzilmaganligi tufayli tish milk cho'ntagi yo'qligi, milk qonashi, rentgenogrammada tishlar aro to'siqlarning destruksiyaga uchramaganligi, bemorlar umumiy ahvoli o'zgarmaganligi. Klassifikatsiyasi MKB-10 bo'yicha K05 kodi bilan belgilanadi. Bundan 0 gingivit, o'tkir gingivitni, 00 o'tkir streptokok gingivostomatitni, 08 boshqa belgilangan o'tkir gingivitni, 09 o'tkir gingivit aniqlanmagan gingivitni, 1 surunkali gingivitni, 10 oddiy marginal gingivitni, 11 giperplastik gingivitni, 12 yarali gingivitni, 13 diskvamatik gingivitni, 18 boshqa aniqlangan surunkali gingivitni va 19 aniqlanmagan surunkali gingivitni anglatadi. Gingivitning klassifikatsiyasi klinik morfologik belgilariga ko'ra: kataral, yarali nekrotik, gipertrofik va atrofik bo'ladi. Klinik kechishi bo'yicha o'tkir, surunkali va surunkali bosqichning zo'rayishi bo'ladi. Tarqalishi bo'yicha esa mahalliy va tarqalgan gingivitlarga bo'linadi. Kasallikning klinik kechishi: kataral gingivitda bemorlar tish tozalaganda va chaynaganda milkdan qon oqishi, og'izda ta'm sezish buzilganligi va undan xulosa hid kelishiga shikoyat qiladilar. Gipertrofik gingivit: milk to'qimasining kattalashuvi, gipertrofiyasi, proliferatsiyasi bilan klinik kechadi. U o'tkir kechmasa-da klinikada ikki xil shish va fibrozli gipertrofik gingivitlar bor. Proliferatsiya: to'qimalar ko'payishi ko'pincha plomba, tish o'tkir qirralari, noto'g'ri joylashgan tish qirralari, chuqur prekus ta'sirida yuzaga keladi. Bunga albatta gormonal o'zgarishlar ham sababchidir. Yarali nekrotik gingivitda klinik morfologik o'zgarishlar alteratsiya bilan kechadi. Kasallik qusdan boshlanadi: noqishlik, holsizlik, tana haroratining birdan baland ko'tarilishi, qattiq kuchli og'riqlar, milk qonashining kuchayishi, yutinishning qiyinlashuvi, og'izdan qo'lansa hid kelishi bemorning vrachga murojaat qilishiga sabab bo'ladi. Nekroz alomatlari oxirgi molar tishlar atrofida, retromolar sohalarda, mental sohalarda bo'ladi. Gingivit diagnostikasi: obyektiv tekshiruvlar, Kulajenko usulida gematomalarning tez bo'lishi, kapillarlar chidamligining pasayishi. Bunda gematomalar 15-20-25 sekundda hosil bo'ladi. Yasinovskiy sinamasida leykotsitlarning migratsiyasi, qon tomiridan chiqishi va oshishi. Shiller-Pisarek usulida milkda yallig'lanish oqibatida glikogenlar miqdorining oshishi tufayli musbat reaksiya kabi belgilar aniqlanadi. Milk suyuqligining oshishi: unda kollagenaza va boshqa fermentlar faolligining oshishini tekshirib bilib olish mumkin. Reoparodontografiya yordamida olingan reoparodontogrammalarda parodont to'qimasidagi arteriyalar va venalarning faoliyati ancha pasayganini, buzilganini ko'rish mumkin. Qon tarkibida zardobdagi immunoglobulinlar, limfatsitlar miqdorining oshishi mahalliy gumoral immun reaksiyalarining jadallashganidan darak beradi. Gingivitlarning differensial diagnostikasi: gingivitlar o'zaro taqqoslanadi, ya'ni kataral, yarali nekrotik, gipertrofik gingivitlar bir-biriga taqqoslab o'rganiladi. Keyin surunkali umumiy kataral gingivitning yengil bosqichi surunkali umumiy parodontitning yengil bosqichi bilan taqqoslanadi. Bunda rentgen tekshiruv, qo'shimcha tekshiruvlar bilan farqlab olamiz. Yarali gingivitda milk o'zgarishlari qon kasalliklari bilan, leykoz, agranulocitoz bilan ham taqqoslanadi, chunki bu kasalliklarda og'izda yarali nekrotik gingivitlar uchrashi mumkin.
Yaralı gingivitni bismutli va qo'rqoshli gingivit bilan ham taqqoslab ko'ring. Yaralı gingivit og'iz bo'shlig'i shilliqqavat kasalliklari bilan sifilis, gerpetik stomatit, OIDS kabi umumiy kasalliklar bilan ham taqqoslanadi va qo'shimcha va asosiy tekshiruvlarni chuqurlashtirib, bu kasalliklarni bir-biridan farqlab oladi. Gingivitni davolashning umumiy tamoyillari: og'iz bo'shlig'ining mukammal gigiyenasi, og'iz bo'shlig'ining sanatsiyasi, og'iz bo'shlig'i gigiyenasi profilaktikasi, gigiyenik vositalarni individual tanlash, mahalliy yallig'lanishga qarshi davo, umumiy davo, fiziologik va boshqa mutaxassislar bilan konsultatsiyasini olib, birgalikda davolanadi. Keyingi kasalligimiz bu parodontit. Parodontit periodontal bo'ylam va suyak to'qimasining buzilishi bilan birgalikda namoyon bo'luvchi parodont to'qimasining yallig'lanish jarayonidir. Parodontit parodont to'qimasining yallig'lanishi bo'lib, parodont va jag'lar alveolar o'simtasi suyagining destruksiyasi bilan namoyon bo'ladi. Parodontit 11-12 yoshdan boshlanadi, 8-10% uchraydi. 20-30 yoshdan oshgan insonlarda ko'proq, 60-65% uchrashi mumkin. Kasallikning klinik belgilari: milklar yallig'lanishi. Shuning uchun gingivit va parodontitni taqqoslaymiz bir-biriga. Tish milk epitelial pardasi jarohatlanib, uning butunligi buzilishi oqibatida klinik yoki parodontal cho'ntaklar hosil bo'lishi. Milk usti, milk osti tish toshlari hosil bo'lishi gipertrofik gingivitda. Tishlar orasida joylashgan suyak o'sig'ining balandligi, tuzilishi, chegaralarining o'zgarishi bilan sodir bo'ladigan suyak to'qimasining destruksiyasi, osteoporoz, suyak to'qimasining so'rilishi, kasallik rivojlanishi oqibatida tishlarning biqillab qolishi yoki tushib ketish holatlari parodontitning klinik belgilarida kuzatilishi mumkin. Klassifikatsiyasi: kechishi bo'yicha parodontit o'tkir, parodontit surunkali, o'tkirlashgan va remissiya davridagi parodontitlarga bo'linadi. Og'irlik darajasiga ko'ra esa yengil, o'rta va og'ir darajadagi parodontitlar farqlanadi. Mana bu rasmda parodontitlarning turlari ko'rsatilgan. Kasallik klinikasi: surunkali umumiy parodontitning yengil darajasi, milkdagi yoqimsiz sezgi, qichishish, tish tozalash vaqtida, qattiq ovqat iste'mol qilish vaqtida milk qonashi, ba'zan og'izda noxush hid paydo bo'lishi bilan kechadi. Noxush hid og'izning yomon gigiyenasi hisobiga yuzaga keladi. Ko'rik vaqtida milk qirg'og'ining shishi va gipermiyasi, milk so'rg'ichlari hajmining kattalashishi, tishlar oraliqdagi juda kam holatlarda tishlarning vestibulyar yoki aral yuzasidagi 3-3,5 mm chuqurlikka ega bo'lgan parodontal cho'ntaklar aniqlanadi. Parodontitning yengil darajasida parodontal cho'ntaklar alohida guruh tishlar sohasida bo'lishi mumkin. Boshqa tishlar atrofida tish milk birikmasi butunligi saqlanib qoladi. Tishlarning qimirlashi yoki siljishi kuzatilmaydi. Og'izning qoniqarsiz gigiyenasi aniqlanadi. Rentgenogrammada tishlar aro to'siqlar, suyak to'qimasining birinchi darajali destruksiyasi aniqlanadi. Kompakt mastinkaning yo'qligi, tishlar aro to'siqlar cho'qqisining 1/3 qismigacha rezorpsiyasi, osteoporoz o'choqlari, umumiy o'zgarishlar bo'lmaydi, qon tahlili o'zgarishsiz. Endi surunkali umumiy parodontitning o'rta og'irlikdagi darajasida og'izdagi noxush hid, tish tozalashda va ovqat iste'mol qilish vaqtida milklarning qonashi, ba'zan chaynaganda og'riq paydo bo'lishi xosdir. Ko'rikda milk shilliq pardasining yaqqol yallig'lanishi, tishlar aro, marginal, alveolar milk gipermiyasi, tsianoz bilan birga aniqlanadi. Milk so'rg'ichlari tish yuzasiga qattiq yopishmagan, konfiguratsiyasi o'zgargan, hujayra infiltratsiyasi hisobiga shishgan bo'ladi. Tishlarning siljishi, ular orasidagi oraliqning kengayishiga ko'zga tashlanadi. Tishlar qimirlab qoladi, 1-2 darajali qimirlashlar kuzatiladi. Ba'zan tish bo'yinchasi ochilib, zondlashda 4-5 mm parodontal cho'ntaklar aniqlanadi.
Rentgenogramma da dişler ara tosuklarının distruksiyası ildiz uzunluğunun 2'den 1 kısmını egallaydı. Surunkali mumi parodontitining og'ir darajasidan milklarda og'riq, chaynashning qiyinlashishi, milklarning qonashi, yuqori va pastki jag' frontal tishlarining qimirlashi va siljishi kuzatiladi. Bemorlar og'riq va milklarning qonashi natijasida tish tozalashdan bosh tortadi. Bu esa og'iz bo'shatiganasini yanada yomonlashtirib, yallig'lanishning kuchayishiga olib keladi. Ko'rikda parodont to'qimasida yallig'lanish belgilari, mixshiq shilliq pardasi giperemiyalashgan, shishgan, tish bo'yinchalari, hatto ildizi ham ochilib qolgan alohida tishlarning 2-3 darajali qimirlab qolishi aniqlanadi. Parodontal cho'ntaklarning chuqurligi 5-8 mm yetadi. Milk bosib ko'rilganda yiring ajralib chiqadi. Tishlarda ko'plab tish cho'kindilari, milk osti, milk usti tish toshlari ko'zga tashlanadi. Rentgenogrammada suyak to'qimasi distruksiyasining 3-chi darajasi, rezorpsiyasi tish ildizi uzunligining 3-dan 2 qismini egallaydi. Ba'zan alveolalarning suyak to'qimasi butunlay birdek uchraydi. Parodontitni tashxislash. Limfa tugunlari paypaslanadi. Og'iz bo'shlig'i ko'rigi. Og'iz bo'shlig'i tekshirilganda parodontit belgilari yaqqol ko'rinadi. Milk qizarishi, shishi, milk chetlarining bo'shashishi, parodontal cho'ntaklarning hosil bo'lishi, yuqori kesuvchi tishlarning bir-biridan ajralishi, tishlar harakatchanligi. Rentgenografiyada tishlar aro to'siqning zararlanish darajasi aniq ko'rinadi. Kompyuter tomografiya UZ Doppler effekti bilan umumiy qon tahlillari o'tkaziladi. O'tkir parodontit kam kuzatiladi. O'tkir travma, sun'iy tish koronkasining chuqur prekusi, plomba materiallarining mishak pastasining tishlar aralig'iga tushib qolishi natijasida tish milk birikmasining zararlanishidan keyin yuzaga keladi. Odatda parodont to'qimasining 1-2 ta tish sohasida lokal zararlanishi kuzatiladi. O'tkir lokal parodontit uchun simillovchi, ba'zan kuchli pulsatsiyalovchi, ovqatlanish vaqtida kuchayuvchi og'riq, 1-2 ta tishni qimirlab qolganligi tug'usi xosdir. Ko'rikda bir kishi va giperemiyasi milk chetidan chiqib turgan qonayotgan donador to'qima ko'rinishi mumkin. Har doim mavjud o'zgarishlar va travma omili o'rtasidagi bog'liqlik aniqlanishi lozim. Zondlash tish milk birikmasining buzilganligini, har xil chuqurlikdagi siroz yoki yiringli milk cho'ntaklarini aniqlashda yordam beradi. Bir yoki ikkita tishning qimirlab qolganligi aniqlanadi. O'tkir parodontitda rentgenologik tekshiruvda o'zgarishlar kuzatilmaydi. Davolash, og'iz bo'shlig'ining mukammal gigiyenasi, antibakterial terapiya, metronidazol, fluconazol, tikotinoz, immunostimulyuluvchi terapiya, dezintoksikatsion terapiya, antihistamin preparatlar, vitamin terapiya va sedativ terapiyalar o'tkaziladi. Bu parodontologik tozalash amalga oshirilgan. Keyingi kasalligimiz parodontoz. Parodontoz parodont to'qimasining yallig'lanishsiz distrofik xastaligi. Parodontozda parodontal cho'ntaklar hosil bo'lmaydi. Parodontoz sekin kechadi. Yengil kechuvchi parodontozda bemor vaqti-vaqti bilan hosil bo'luvchi qichishish, noxush sezgilardan shikoyat qiladi. Shilliq parda och pushti rangga bo'lib, tishning sementi ko'rinib qoladi. O'rtacha og'irlikda kechuvchi parodontozda bemor termik, mexanik, ximik ta'sirlar natijasidan bir zumlik og'riq paydo bo'lishini shikoyat qiladi. Milkning shilliq pardasi och pushti rangda, tishlarning bo'yin qismi ochilib qolgan, tishlarning klinik koronkasi uzaygan, klinik cho'ntaklar yo'q bo'ladi. Klinik belgilari: yallig'lanish yo'qligi, milk oqish rangda, milk o'tirishi, retraksiyasi natijasida qismlar, ildizning ochilib borishi, milk va parodontal cho'ntaklarning yo'qligi, mikroblik qarash, yumshoq qarash bo'lish bo'lmasligi mumkin. Evaluatsiya kolesterol, yemirilishi kabi noqulay kasalliklar bilan birga kechishi, tish qimirlamasligi, rentgenogrammada yallig'lanishga xos suyak o'zgarishlari bo'lmasligi, jag' suyaklarida sklerotik shunday o'zgarishlar boshqa suyaklarda ham bo'lishi ehtimoli,
Tende de yürek pompa almalı. Ortada içecek endokrin ve başka hastalıklarını koruyacağım. Yalvarış ve dizilerini anıklayacağın sinemalarını koruyacağım. Bimarlar dişleri bu kısımları türlü tasarruflardan ağırlık buluşu, milk kıçışı, ayrı faydalarda ise milklerde uz uzun sinirlerce ağırlık buluşu ve şikayet kıladılar. Yaşlarda iki tur, bazıda 6-8 çeşiş atrafıda, yani çizgilerinden paradan tut buluşu mümkün. Kasallik asasın katta yaşta gel, 40 yaştan keyin. Odamlarda tarqalgan shaxslarga uchraydi. Ammo ba'zi yallig'lanish belgilari qo'shilishi bilan parodontoz parodontitga aylanadi. Ularni qiyosiy tashxislash uchun anamnez ma'lumotlari, klinik belgilar, eng asosiy belgi bu rentgenologik o'zgarishlarni hisobga olishdadir. Rentgenologik tekshirishlar suyak to'qimasida sklerotik, suyak mukus, ko'miga bo'shliqlari kichrayishi, torayishi kabi o'zgarishlar borligini ko'rsatadi. Atrofik o'zgarishlar tishlar ora to'siqlarining bir tekis yemirilishi pasayganligini, lekin kortikal suyak plastinkalarining butunligi bilan xarakterlanadi. Mana parodontoz rasmini tasvirlaymiz. Tashxislar: klinik va rentgenologik o'zgarishlar, tish ildizlarining ochilib qolishi, alveolar suyak o'simtalarining bir tekisda barcha tishlar joylaridagi atrofiyasi tashxis qo'yish uchun yetarli. Klasik tashxis bazı sindromlar bilan o'tkazilgan. Parodontozdagi qon tomirlar, asab to'dalari va tish qattiq to'qimalaridagi o'zgarishlar organizmda kechadigan surunkali kasalliklar oqibatida rivojlanadigan stressik o'zgarishlar tufayli bo'lib, ular ikkilamchi parodontozning o'zi bilan bog'liq bo'lmagan patologik o'zgarishlar. Davolash: parodontozni davolashda patogenetik terapiya muhim o'rin tutadi. Yallig'lanish asoratlarining oldini olish. Simptomatik davom, shaxsiy gigiyena qoidalari va nazorat qilish bo'yicha tavsiyalar, tish cho'tkasi o'rtacha qattiqlikda, to'r va kalsiy tutuvchi tibbiy profilaktik vositalar, og'iz bo'shlig'ining sanatsiyasi, erozorlarni plombalash, konstruksiyalar, kalsiyni qattiq qoqilarni tiklash, tish o'tkir qismlarini olish. Tish to'qimalar sezuvchanligi davolash va qadimiy umumiy remineralizatsion davo, kalsiy, fosfor preparatlari, stol preparatlari, protezlash va shinalash, patogenetik terapiya, ateroskleroz va boshqa psixomatik kasalliklar parodontoz patogenini muhim rol o'ynaydi. Ateroskleroz va bazotrop preparatlarni inyeksiya shaklida elektroforez, Trental, 2 dereceden kunigüçteden, 3-5 hafta, eksuzan, 10-20 tomçeden kunigü 3 vaka, prodektin, 0-5 gramdan 3-4 madde kunigü ve başka doğru modelleri, dasan validasyon, normal terapi.